Hammaga assalomu alaykum jigarlar, MPFC kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men Muhammad Ali va bugungi videomizda biz FC Mobile kelgan Chempionlar Ligasini odamlarni va события sini ko'rib chiqamiz jigarlar. Xo'p, jigarlar, tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Videomizni boshida aytib qolaman, like, obuna esinglardan chiqmasin va bizga 5 ta yurmadi va 111 mayk tushdi jigarlar. Xo'p, birinchi, do'stlar, события ga kiramiz. События mizda nimalar keldi, nimalar kelmadi? Xo'p, Bellingham har doimgidek va 116 o'yinchi. Xo'p, bu yerda Real Madrid va Bavariyani o'yinini o'ynaysizlar ekan. Keyin футбольный zallar va 150 taga 116 o'yinchi olsak bo'lar ekan. Rostdan. Xo'p, endi главный birga o'tib ko'ramiz, глава. Давай, Bellingham. Xo'p. Ularni ezib tashlaymiz, keyin o'zim tushuntirib yuboraman. Xo'p, ikkita тренировка qilsanglar, keyin bitta o'yin bo'lib o'tar ekan va bunda 25 000 ochko olsanglar 20 ta, bu yerda 7000 ochkoga 20 ta. Bu yerda esa 40 ta berar ekan. Xo'p, bu yerda o'tkazib o'ynasanglar bunga ham beradi menimcha. Ha, tikasizlar ekan. Xo'p, bu yerda PSG вратарь si PV, keyin Liverpool o'yinchisi LZ. Bu yerda подарка lardan 100 ta, 400 ta berar ekan keyin jigarlar. Keyin bitta купить draft bunaqasi. Xo'p, bu yerda ham 100 ta berar ekan. Xo'p, keyin mana 30 taga olsak bo'lar ekan. Xo'p, bu yerdan keyin 30 taga ham manavilar tushib qolishi mumkin menimcha. Xo'p, глава 2. Bu yerda oltlarni qaytarib cheklik. Oxirida buni yutsanglar 100 ta manaqadan beradi ekan. Jetonidan to'g'rirog'i. Xo'p, jigarlar, endi o'yinchilarga kiramiz. Tuzukmisizlar, jigarlar, yaxshimisizlar? Xo'p, jigarlar, tezroq tushsa bo'lib olaylik biz ham. Xo'p, bu yerdan Karakher kelibdi. CZ bu menimcha haligi bo'lgan shekilli. Xo'p, Levda Hazard kelibdi. Keyin bu Lujun Berg ekan. Xo'p, bu yerdan keyin Kimich kelibdi. Kimmi? Kimmich da aytdim-u. Xo'p, De Jong, Bellingham, Lokman, Balde. Xo'p, bu yerdan boshqalar kelibdi keyin. Ey jigarlar, au, событие ketibdi. Haliginda bu yerdan esa bu yerdan ham yangi herolar kelibdi bu yerda. Oh, Casillas kelibdi. Eng asosiysi. 116. Xo'p, bizda 10 000 gems va 8 ta draft bor. Omadimizni sinab ko'ramiz unda jigarlar, qani bismillah. Xo'p. Yo'q. O'zi Mike tushdi jigarlar. Xo'p, bizga eng asosiy kerak odam yo'q, Tsap kerak, to'g'ri. Ish kerak. Mana shu bratan kerak. Shvetsariyalik ekan. Давай bitta. Nechi? Menimcha bo'lmadi. Давай mana ochib ko'ramiz bitta. Xo'p. Bunday turib magazinga o'tamiz. Chiqamiz magazindan. Magazindan chiqamiz. Magazinga kiramiz, jigarlar. Bu бесплатный dan bitta ochib olamiz. Biroq ko'rsak. Yo'q. Keyin chiqamiz, jigarlar. Bunday etib bitta qo'yib yuboramiz. Keyin birda bitta etib, keyin tepadan draft лошади duetni bitma yoqqa yurgizib yuboramiz. O'qdi yana. Уже taktika o'xshadi, jigarlar, yaxshi. Xo'p, нападающий Juventus. Va bu kim? 113 Openda, jigarlar. Yaxshi, нормальный. Уже taktikamiz o'xshadi, ko'rib turganinglardek. Xo'p, bu taktikani endi Mate'da ham qilib ko'rishimiz kerak. Xo'p, давай, magazinga kiramiz. Magazindan chiqamiz. Magazinga kiramiz. Bitta chiqib, mononi bitta o'rtasidan ezib, bunday o'ng tomonga olib kelib, o'ntalikka ezib, bitta bittalikda ezaveramiz. Va yurmadi. Qiyin shekilli yurishi, jigarlar. Xo'p, давай, bitta yurib ber endi. Mayitdan o'zimiz usul bitta birda ezib, o'ngga olib borib, yo'qotib, bitta bittalik va draft лучший дуэт. Qani, o'ng tomonga bidish. Yo'q, bu safar нормальный. Зато yurdi o'tgan safar. 1 2 3 chaq. Yurmayapti, jigarlar, nimagadir. 9. Давай, taktika qilib ko'ramiz. Hazardga kiramiz. Hazardga kirib, hazard yaxshigina hani ko'p berdi. Hop, bitta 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 bitta. Eng qizig'i, jigarlar, уже hazardni hero qilib kelgizgan. Kumirda to'g'rirog'i. Давай. Bismillah. Hech narsa bo'lmadi. Tushgan odam tushdi. Давай endi. Davomga kiramiz. Oldiga. Bitta ezamiz, bitta ezamiz. Chiqamiz. Beyinga kirib, bitta chiqib, bitta bitta. Yana yurmadi, yana tushgan odam. Ate qilyaptimi bu? Hop, yo'q, yo'q, yo'q. Deb turib, bittalik oba. Draft лучший duet. Yo'q. Yurgani yo'q, jigarlar. Bitta narsa olib chiqib ketaylik, unaqa qilma. 30. Endi yuryapti. Kim unda ham? 30. Ha, o'zgarish bo'lmabdi, jigarlar. Voy! Voy, iflos! Uni qaranglar, nima o'ynaganimni. Belgiya bilan Leva chiqib turibdi. Hazard debman. Voy. Нормальный. Hop. Yo'q deymiz. 3 ta yo'q deb turib, bitta mayitdan draftni 3 mingtaga olib, draft FK magazindan chiqib, bitta bittalar ochib yuboramiz. Va bizga 35 yurmaydi, jigarlar, ko'rib turganinglardek. Xo'p, nima balo bu nastayib ketish shekilli bu haliginaqaga. Menimcha yangi kelgani uchun ham tushmayapti degan umiddaman. O'qdi, bonusimiz bor, jigarlar. Va beraylik ekan. Shu 30 ta bilan yana 60 ta otishimiz kerak ekan hali. Ellarda bonuslar yo'q. Xo'p. Ligaga kiramiz, ligamiz. O'qdi yana уже liga yangi. Bitta draft. Endi adminga kiramiz. Admin игроков. Bitta. Xo'p. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ta. Yo'q. Admin the draft. Chiqamiz, mayga kiramiz jigarlar. Agar Chempionlar Ligasiniki kelgan bo'lsa, ochamiz. Agarda kelmagan bo'lsa, yo'q. Ketibdimi? Yo'q, yo'q. Yaxshi, kelibdi mana uni. Yangisi kelibdi. Бесплатный qilib qo'ygan bo'lsa edi. Yo'q. Бесплатный tushingda ko'rasan dedi-yu. Bonus shekilli. Bu ham бесплатный emas. Hop. Endi davay, Chempionlar Ligasidan kelgan bo'l. Yaxshi. Chempionlar Ligasi ochamiz jigarlar. Kim tushadi? Bizga Bellingham kerak. Bo'ldi ekan. Bitta Bellingham tushib bersa edi, davay. Qani biz? Uh demaydi nima? No, yo'q, net, net. 10 marta ezamiz. Biz 10 martadan ko'p ham ezaveramiz. Va hop. Jigarlar bekitib qo'yaman, o'zim ham ko'rmayman kim tushar ekan. Xo'p. Birinchisiga yaxshi. Yaxshi jigarlar, 115. Bellingham bittada. Xo'p, ikkinchisi 114. Araujo Barselona o'yinchisi va uchinchisi 115 Lokaman. Davo yaxshi. Va bizga strikerda Cristiano Ronaldo bor 118 yoki 119. Bizga Hazardni ukasini o'rniga Bellingham kerak. Уже Bellingham cho'ntagimizda jigarlar yaxshi, уже chotki ko'rib turganinglardek Bellingham. Mana hozir ko'ramiz. Oba. Набор предметов. Va bizga yuradi. Kim bu? Angliya. Chap. Real Madrid o'yinchisi Bellingham jigarlar. Bu yaxshi. Bu chotki degani. Уже bu kiramiz akkauntimizga, mana Hazard tonida turadi, xudo xolisi. Xo'p, jigarlar, bitta xato ish qilib qo'yibman. Leva yu Rafinha. Shuni men PVD deb turib kuchaytirib yuboribman-da. Monoyu Guliyu PVD. Bellingham. Deganim. Ayo, bitta noto'g'ri yozuv turibdi, unga ahamiyat bermaysizlar jigarlar. Chiqamiz va bizning hozircha cho'ntagimizda Bellingham bor. Xo'p, endi ana Hazardni trenirovkasini Bellingham. Lekin jigarlar Hazard 114 bo'lsa ham normal ekan. Chikib olishlar yo'q. Ну, normalniy. Qanaqa tushuntirsam bo'ladi? Xullas zo'rda, tez haligi. Ba'zilarga o'xshab chikib olib, jim, hali sekin bo'ladi-yu. Unaqa emas. 25 kopeyka. Har tezda o'ynaydi. Xo'p, bizning kuponlarimiz bor edi, shularni ochib qo'ysak. Xo'p, ikkita kupon va 1700. Xo'p, qani bo'lmasam, davay yur ber endi. Bitta 10. Menimcha yurmadi yo'q. Bizga kim kerak bu yerdan? Bellinghamda bo'ldi, endi mana sap kerak. Davay bismillah. Bratan berki. Bizga kel bratan, davay davay. Biz maza qilib o'ynaysan, rosa trenirovkalar beraman, 120 qilib beraman o'yinni. Davay bratki. Karakteristikaga o'tamiz. Tamam, o'tamiz. Davay brat bizga kel. Bratan davay. Yo'q. Bratni bizga kelgisi yo'q, jigarlar. Xo'p, ko'rib turganinglardek biz bu yerdan 113 o'yinchisini va nariyoqdan esa 115 o'yinchisini olib keldik. Va jigarlar 113, 110, 109. Xo'p, jigarlar maslahat beringlar, yozib qoldiringlar kommentariyaga, qaranglar jigarlar. Ana Ribery'da LP'si bor-da. Bu LP boshqa joyda turadi. Meni bittasi adashtirdi mana shuni PB deb. Shuning uchun 119 qilib oldim. Keyin men Gyulida mayka qo'yib qo'yaymi yoki qo'ymaydimi? Qanaqa o'ynaydi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar jigarlar. Iltimos. Yozib qoldirsanglar vobshe zo'r bo'lardi. Keyin bizga jigarlar Open'da tushdi nariyadan. Bizda Open'dani 115 kartasi bor. Yo, 113 ekan bu ham. Xo'p. Endi yana hech narsa yo'q. Bitta oldinglardan Müller bor menda kartasi. Keyin hozir bittasi bor edi. Chiqib ketdi Inter Miami'dan. Ana. Jordi Alaba. Xo'p, jigarlar, xudo xolisa, OP pakimiz shu yergacha bo'pti. Jigarlar, o'zingizlarni asranglar, like, obuna esdan chiqmasin, tezroq 300 ta bo'lib olay jigarlar. Hammaga xayr, o'zingizlarni asranglar jigarlar. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Like, obuna esdan chiqmasin.